Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 7-dekabr sanasi 2018-yil haftaning juma kuni. Biz Namangan viloyati Kasonsoy tumanida Tergachi mol bozoridamiz. Bugungi mol bozor kinoyimizni mana shu joydan ko'rsatamiz. Kino deyishimizga sabab mana ko'pchilik muxlislarimiz talablariga binoan buni yarim soat oshiq vaqtli qilib tayyorladik. Mazza qilib, bunday joylashib tomosha qilishlaringiz mumkin. Masalan, mol bozoriga qiziqadigan, molga qiziqadiganlar yonchalab olib, telefonni qo'yib ko'raverasizlar-da. Marhamat do'stlar, agarda videolarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta like bosib, esingizdan chiqmasin va kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya, obuna bo'lish ham esingizdan chiqmasin. Bugun mana iloji boricha hammasidan olishga harakat qildik. Mollardan ham, qo'ylardan ham, sigirlardan, sog'dilardan, ina bola, bo'g'oz endi boricha ko'rib qarab syomkani qildik. Nima deymiz? Marhamat do'stlar, mazza qilib tomosha qilishingizni so'raymiz. Dollar kursi masalasiga keladigan bo'lsak, dollarda narxi 830 000 atrofida bo'lyapti. Endi taxminan shunaqada 830 000 100 000 100 dollarimiz. Endi rublga hozir aniq bilmayman. Mana do'stlar, bugungi bozorimiz ham chaqqan bo'ldi, ancha-muncha mollar chiqqan ekan, hammasini deyarli boricha syomka qilishga harakat qildik. Mana unday shvetnovoz uchradi endi dozorga kirib, shunoq kiraverishimga ko'zimga tashlanganiga katta ekan. Chiroyli ekan, yosh ekan. Mana o'zini ham masalan etidan, tanasidan ko'rib tursangiz bo'ladi, bu rosa katta emas-u, yoshi. Lekin o'zi katta ekan, shved parodadagi novoslar ham mana chiroyli katta bo'lar ekan. Hozir buni 12 million so'm kam bor deb turishibdi, 9,5 million so'mga savdosi chiqib turibdi. 9 million 500 ming so'm pul beryapti. Bu sherigi yonida turgan, ikkalasi ham bir kishiniki ekan. Bunisi ham bo'yi pastroq o'xshaydi shveddan, lekin semizligi eti yaxshi ekan. Go'shti yaxshi qilar ekan. Buni hozir 9 million so'm so'rashyapti, 9 millionga berishmayapti. Endi qo'yingki, hozir jupiga ham savdo qilishdi. Trik vazniga 19 ming so'mdan tortib bersangiz, olamiz deb qassoblar savdo ham qilishyapti. Ya'ni shu taroziga shuni ikkalasini olib chiqishadi. Nech kilo chiqsa, 19 ming so'mdan pul sana beramiz deyshyapti. 19 mingdan oz bo'lishi mumkin, chunki novosti semizligi, go'shi yaxshi. Demak, go'sh berish foizi katta. Aqli yetyaptiki, shunchalik pul beryapti qassob. Endi shunaqa gaplar. Ina bolam oldi, mana uni sotib olishgan ekan. Hozir boylab qo'yishgan ekan mashinani oldiga. Nech pul bo'ldi deb so'rab qiziqdik. 72. 7 million 200 ming so'm deb javob qaytarishdi. Ya'ni 7 million 200 ming so'mga mana sotib olib ko'chaga olib chiqib boylab qo'yishibdi. Bu ina bolam oldimizni bolasi, kichkina ekan, yangi tug'ilgan, hali 1 oylik bo'lmabdi. Xunojin ekan bolasi, qiz bola ekan. Sutni masalasiga keladigan bo'lsak, qancha suti bor desak, endi to'g'risi dedi o'g'lim. Endi bugun yana olib boramiz uyga, bolasi emadi, endi ertaga yemlarni beramiz, ovqatini qancha ko'p bersak keyin sog'ib olganda bilamiz deyishdi. Lekin molda eti yaxshi ekan, semizligi chiroyli ekan, ranglari ola, mana yosh ekanda, ikkinchi tug'ishi mo'ljalimda, barakasini bersin deymizda. Mana olamolimizni ham yetalab chiqib ketishyapti, yaxshi syomka qila olmadim. Buni 7 million 400 ming so'mga qassoblar so'yib olgani olibdi, go'sht hisobida bu katta ekan. Endi boricha ekanda semiz ekan, katta ekan, shunga qassoblar 7 million 400 ga olishibdi. Endi xunojinni ham mana yemlasangiz yaxshi pulga kiraverar ekan. Buni bo'yi ham baland ekanda, hozir kameraga bilinmadi, lekin bo'ylari ham ancha baland ekan. Mana unday, mana sog'di, chiroyli molimiz chiqqan ekan. Sutini masalasiga keladigan bo'lsak, 10 ta oshiq suti bor ekan, bolachasi novos ekan, buqacha ekan. Mana mol yosh, yuvash, tishigacha ko'rsatib qo'yishyapti. Molda endi ikkinchi tug'ishimi, uchinchi tug'ishi deb turishibdi. Hali yosh, qarimas. 10 ta oshiq suti bor, mana bolachasi buqacha ekan, bolachasi ham chiroyli ekan, urug' qo'yilgan ekan. Ya'ni zotdor mollarni urug'idan qo'yilgan, urug' qo'yilgan, yaxshi ekan. Bahosi masalasiga keladigan bo'lsak, 12 million kam bor deb so'rab turishibdi. Bunga hozir 9 million 300 ming so'm pul berishibdi. Eng baland savdosi 93 ga, 9 million 300 ming so'mga borish. Endi molni aqaylantirib, nima deydi, ko'rsatishyapti. Mana rangini oq demasangiz, mana unda katta mol ham chiqibdi. O'zi tanasi oq rangli etli bo'lgani bilan mol katta ekan, semiz ekan. Bu ancha semiz sigir ekan. Yangi tuqqan ekan bu ham, mana birovasi birovlikka borib bormagan deyishyapti. Hozir mana aylantirib ko'rsa, orqalaridan ko'rsangiz, bo'ylari ham baland, o'zi ham eti yaxshi ekan.
14 million so'm kam bor deb turishibdi. Bolachasi xunojin ekan. Xunojin ko'paysin degan ekan bolasi. Hozir mana mol orqasini ko'raylikdir. Lambillab ketdi, qilib qiynalib yuribdi-da mol. Semizligiga yaxshi ekan eti, lekin gavdasiga nisbatan suti oz ekan buni, qarang. Semizligi yaxshi ekan, 11 million 500 ming so'm berishyapti ekan hozir mashinga. Savdosi 11 million 500 ming so'mgacha chiqibdi. Endi yesa sut beradi, yaxshi mol, zo'r mol deb maqtashyapti. Balki bolalari ham shunaqa katta-katta chiroyli bo'lar, buqa bo'lsa вообще semiz-semiz chiqar edi. Endi bilmadik. Xullas, 11 million so'mga mashin oldim, mana savdosi bo'lib turibdi hozirda. Mana shved paroda mollarga qiziqadiganlarga, shved mollardan ekan, mana u ham chiroyli ekan. Hozir sal qiyaroq joyda turganiga boshqacharoq ko'rinyapti, lekin semiz suti ham ancha-muncha bor ekan, bolachasi buqacha ekan mana. 3-4 kun bo'lib tug'ilganiga sovqatmasin deb ustilariga kiyintirib qo'yishibdi. Havo sovib ketdi-da, bizda hozir yer muzlayapti. Ya'ni suv muzlayapti. Mashina ham hozir mana 85 ga 8 million 500 ming so'm pul berib turishibdi. Sotishga yo'q. Orqalaridan ko'rsangiz ham eti ham yaxshi, semiz, suti ham bor. Yosh ekanda, birinchi tug'ishi ekan. Yoshligiga nisbatan yaxshi pul berishar ekan. Bu 2-chi, 3-chi tug'ishlariga bu mollar suti ham ko'payib, tanasi ham sal kattaroqda, ya'ni shu sabablarga birinchi tug'ilgandek o'zi yaxshi, suti yaxshi bo'lsa, uni yaxshi pulga olishadi. Qari molni ko'pchilik ham suyavermaydi, yaxshi pulga olishavermaydi. Mana qora molimizni ham cheki boylab qo'yishgan ekan, soqqasini sanashayotgan ekan. Bu sotildimi? Sotildi. Nech pulga oldilar aka desam 79 ga. 7 million 900 mingga mashin oldi olishibdi mana. Etlari yaxshi ekan, bo'ylari o'rta bo'yli, orqalarimda nima deydi, suyagi buzuq moldan ekan, bolachasi xunojin ekan. Ko'paysin aka, endi sut masalasi keladigan 8 ta suti bor. 8 taga deb berishdi dedi. Baribir endi 8 ta deb berishgani bilan balki ko'p berar, balki oz berar, bir narsa demaymiz. Uyga borsak bilamiz deyshapti bular ham. Lekin mol bo'ylariga o'rta bo'yli, lekin uzun mol ekan, suyagi buzuq, orqalari keng mol bo'ladi-ku, go'shti ko'p qiladi bunaqangi novoslar bo'lsa, shunaqa suyakli. Mana so'z isboti bilan yana bitta shvetlarga qiziqadiganlarga, qarang 8.5 pul beryapti-ku, buni ham bolachasi novoz ekan. Molimiz juda ajoyib chiroyli ekan, kattaligini qarang. Ya'ni bolasi ham katta ekan, o'zi ham yaxshi ekan, enli ekan. Shu sababdan mana 8500 ming so'mga suti ham 10 ta suti bor deb turishibdi. 8.5 million so'mda bo'libdi eng balanti hozircha. Endi bunga menimcha ancha-muncha qo'shilsa kerak, chunki mol yaxshi ekan. Eti ham yaxshi ekan-da, semizligi ham. Meni ko'proq mana kichkina novoscha qiziqtirdi. O'zi kichkina bo'lgani bilan qarang, suyaklari buzuq ekan-da, orqa fondan qaraganda nima deydi, bo'ladigan buqaga o'xshaydi, katta bo'lganda ja ajoyib katta buqa bo'ladiganga o'xshaydi. Enasi lekin sutga yo'g'roq ekan, bolasi yaxshi ekan, balki ertalab emizib chiqqandir, shuning uchun bir suti yo'q o'xshab turgandir. Enasi oriqqin ekan, lekin bolasi babi chiroyli zo'r ekan, bo'ladigan ekanda bolasini enasiga ham o'xshab ketadi. Turishidan, rangi ro'yidan aytyapsiz, lekin qizil oq ekan. Narx masalasiga keladigan bo'lsak, bu molimizni mana 6.5 67 o'sha 65 qilishyapti, ya'ni 6 million 500 ming 6 million 700 minggacha bo'lyapti ekan bahosi. Bolasi endi buqacha ekan, chiroyli ekan. Men bolasiga ishqiboz bo'ldim moldan ham ko'ra. Chunki boqqanda katta, orqasi enli, go'sht qiladigan buqacha bo'ladi-da u. Mana navbatdagi molimiz ham 8 millionlik mollardan, 8 million atrofida, ya'ni dollar hisobida jichakam 1000 dollarga boradigan ena bola. Bolasi mana novoscha buqacha. 8 ta suti bor, 10 tagacha ham boraveradi. 8 tadan 10 tagacha bo'lgan suti garantiya deyishyapti. Bolasi ham chiroyli ekan, novoscha ekan. Novos bolasi, enasi ham shu 3-chiga tug'ishi deyish shekilli, yo 2-chi yo 3-chi tug'ishi ekanda. Meni mo'ljamimda 3-chi tug'ishi. Shuni ham mana 8 million so'mga sotishmayapti ekan. Mol o'rta bo'yli, eti ham yaxshi, oriq emas, semiz. Endi tuqqan mol oriq bo'l, semiz bo'lib ketmaydi-da biqirib. Chunki sut beradi, bor energiya kaloriyalarini nima deydi, sutga beradi-da, shu sababdanmi? Yangi tuqqan mol ozadi sekin. Bolasi kattaroq mollardan so'rayotganlarga, mana shu molimiz ekan, bo'g'oz 4 oylikmi, bo'g'oz bo'lishi mumkin ekan. Endi bu ham bir narsa deyish qiyin.
yonidagi bolachasi mana novos ekan, hozirda ham 3 litr sut berar ekan. Umuman olganda 12 million so'm kam bor deb turishibdi, 10 million 500 ming so'mga savdosi boribdi. Bolasi ham katta bo'lib qapti, bolasi 3 million 3,5 millionlik bor. Enasi o'shanda 7 millionga boryapti ekanda bo'g'oz bo'lib. Hozirda 3 litr suti bor. 3 litr sut beradi deyapti. Lekin bolasi hali ham emar ekan. Endi molda sifati ham yaxshi ekanda. Nima deydi? Tirriq, oriq, nima deydi? Qiynaladigan bo'lmas ekan. Endi bozorda haligi deganim oriq mollar ham chiqadi. Arang turatdi u. Bunday qarasangiz ko'zlari yumilib ketay deydi. Bir tepsangiz qilib tushadiganga ham o'xshaydi. Mana navbatdagi molimiz, mana bolachasi xunojin ekan, katta bo'lib qopti. Mitsek bo'ladi, chiroyli ekan. Enasi ham shu Qirg'izdan kelgan o'xshaydi. Pechatlari turibdi, mana uzoqroq variantdan katta ekan demo. Hozirda sut berar ekan, endi sutini 8 suti bor, 6 suti bor deyishyapti. Endi uni bir narsa deyish qiyin. Mol o'zi katta ekan, o'rtacha ekan, oriqroq ekan. Oriq desa ham bo'laveradi, o'rtachaga borish qiyin. Shuni ham mana 9 million so'm savdo qilib turishdi ekan hozir. Aytishlari bo'yicha 9 millionga chiqibdi ekan. Uni yonida turib gaplashyapti, nimadir deyishyapti, uni men tushunmadim, to'g'risi ozgina kuzatdim, lekin tushuna olmadim. Yana bitta mana o'shanga sherik qilib jip qilib oldik mana uni. 2 oylik bo'g'oz bo'lishi mumkin mana shu molimiz ham. Bolachasi mana xunojin kattaroq bo'lib qolgan. 7 million 300 ming so'm pul berishyapti. Bundan oldingini demak qimmatroq aytishibdi-da, qarang. Ba'zigilar chunki har xil gap gapirib yuboryapti-yu. Lekin bu molda semizligilar nima deydi? Eti ham ja yaxshi emas-da. Oriqroq, pachoqroq nargilarga nisbatan bundan oldingi 9 millionlik ancha katta edi. Shunday bo'lsa ham mana shuncha pul berishibdi bunga. Yomon emas. 2 oylik bo'g'oz bo'lishi mumkin. Endi u aniq emas ekan. Sutni masalasi qanchaligi aniq emas ekan. Mana 10 ta suti bor deb garantiyasi bilan berib turishgan mollardan bittasi qarang. Umuman 8 million, 7 million har xil qilishyapti deb aytishdi. Endi ana u dadalarini topolmadik, bolachasi ushlab turgan ekan, necha pul bo'lsa 7,5 milliongacha chiqdi deyishyapti. Endi bolachasi xunojin ekan. Ammo bir tomondan o'ylab qarasa boradi 7,5 millionga aniq u. Shu notarapi dadalardan aniq narxini bilolmadik. Endi sizga hozir o'zimni o'zim to'qib apolancha ekan deb o'rgani ham bilolmadim-da, men aytolmadim. Xullas buni 7,5 million so'm qildi deb jiyanimiz aytishdi. Bo'g'oz mollardan ham bir ikkita mana ko'raylik deganlarga, simmentalga o'xshab orqasi keng, bunaqa semiz bo'g'ozlar chiqibdi, qarang. U ja ajoyib ekan, katta ekan bular. Semiz. Endi narxi ham puliga yarasha bo'lsa kerak deb lekin kuzatyapmiz endi. Narxini so'rab ko'ramiz hozir. Xullas bularni mana birinchisida turgan qorasi, ikkinchi tug'ishi ekan, nargisi birinchi tug'ishi ekan. 7,5 mana bu birinchi tug'ishiga yaqin bo'lganini 7,5 million so'm pul berishyapti ekan mana usiga, shved paroda deyishyapti. Nargisiga 8 pul berishyapti ekan qorasiga. Ikkalasining ham zoti yaxshi ekan. Eti yaxshi, zoti yaxshi. Orqasi katta, suyagi buzuq semiz mollardan ekanda. Ularni bolalari ham chiroyli chiqadi, shu sababli bunday mollarga yaxshi pul berishadi. Endi suti masalasiga qanchalik sut beradi, nima qiladi, buni ham bilib bo'lmaydi. Tuqqandan keyin bilsa bo'ladi. 7 oylik bo'g'oz ekan bular. 8 million, 7,5 million so'm pul berishyapti. Semiz yaxshi ekan, eti yaxshi. Endi bo'g'ozligida mol semiradi, nima qiladi? Yegan yemini qayga sarflaydi? Qorniga sarflaydi, o'ziga sarflaydi. Pulim ozroq, menga kichikroq bo'laveradi deganlarga, mana kichikroq bo'g'ozlardan bor ekan. Jupini 10 million so'm savdo qilishibdi ekan ikkalasini. Mana bunisi yaxshiroq ekan, nargisi sal oriqroq ekan. Yosh ekanda mana usi birinchisiga ketgan. Bu olamiz chiroyli ekan, bo'yi pastroq, o'rta bo'yli. Bularni ham shunaqa 6 oy, 7 oy bo'lib qolgan. Qo'lga tegadi deyishyapti bolasi. Endi bo'g'ozligi aniq deyishyapti. Jupiga 10 million so'm pul so'rashibdi. Bular bo'yi pastroq. Moldiya sifati ham sal pastroq variantlaridan menga bo'laveradi deganlarga. Lekin nargi qorani o'zini sal qimmatroq qilishibdi, uni 5,5 manosini 4,5 mo'jallab savdo qilishibdi. Men aytish bo'yicha. Ana sizga navbatdagi bo'g'ozlardan qarang. Hozir mashini to'g'risi 100 kam, ya'ni 5 million 900 ming so'm pul berishyapti ekan. Nargisiga 6 million 100 pul berishyapti ekan. Nargisi birinchi tug'ishi, u xunojin endi nima deydi, endi tug'ar ekan birinchi tug'ishi. Manosi ikkinchi tug'ishi ekan.
Endi buni ko'rib turib, mana bu jussasal kichikroq o'xshaydi, mana ustidan nima farqi bor desam, narigi yosh birinchidan deyishdi, ikkinchidan u shved paroda, uni tug'ishi yaqinroq bunga nisbatan dedi. U 7 oylik, 8 oylik bo'lib qolgan bo'lsa, mana u dedi 5-6 oylik dedi. Shu sababdan narigi yoshi 6,100,000 so'm qimmatroq bo'lyapti ekan. Endi bu mana o'rtacha variantdagilari. Qanaqa o'rtacha mollardan bo'laveradi desangiz, bo'ylari ham baland, mana odamlar belidan balandroq turibdi, ko'rib turibsiz nisbatan qaraganda. I semizligi ham yaxshi, ya'ni eti yaxshi. Qishdi kunida eti yaxshi mol olmasangiz, ozg'in mol olsangiz, uni semirtira olmay qiynalasiz-da. Chunki ko'p yem berasiz, ko'p ovqat berasiz. Ancha chiroyli qilib tiklab olgan molda ko'p pul sarflab qo'yasiz-da yemiga endi. Ana o'shalarda orqasida turgan 7 oylik bo'g'ozi, buni bo'yi sal balandroq ekan, bu ham yaxshi ekan ma'lum. 6,600,000 so'mga sotishmayapti ekan buni mana. 6,600,000 ga berganimiz yo'q. Bu ham shu birinchi tug'ishiga yaxshi ekan. Nargilardan ham nisbatan sal kattaroq ekan. Bo'ylari, turishi 6,600,000 so'mga sotmayapman deyshapti. Nargani shved. Shvedni oldida katta bo'lib turibdi. Mana katta buqalarga qiziqadi deganlar, katta-katta novvoz boqadi deganlarga. Mana shu ola novvozimiz hozir 10 million so'mga sotishmayapti ekan. Bu 10 millionga deb qimmat emasmi desang, bashi turgan bitta akaylar aytadilar-ki, biz ham hayronmiz, hozir o'zi oluvchi ham, sotuvchi ham hayron o'zi 10 millionga sotmaganiga, bu 10 million pul berganiga deb turishibdi, lekin mana qassob ko'ryapti-da hozir. Ko'rib novvozni aytishyaptiki, abutni chiroyli go'sht chiqadi dedi, go'shti zo'r beradi bu hozir dedi. Novvoz tiniq ekan, yaxshi semirgan ekan, ya'ni go'shti butun chiqadi, naqaja yog'li go'sht chiqmasdan lahm go'sht chiqib chiroyli go'sht chiqadi ekan, shuni sabablama shunga hozir 10 million pul berayotgan, puliga yarasha arziydi deb qassob aytdi. Lekin endi maslahat qilib so'rasam, mana shunaqa, bu puliga yarasha go'sht qiladimi qilmaydimi desam, yo'q, chiroyli semirgan ekan qiladi deyishyapti. Mana hali boya ko'rgan ikkita novvosimiz, ular hali savdo qilishyapti. Mana novvosimiz yoshi yosh ekan, lekin o'zi katta ekan. Buni hozir 7,5 million so'mga sotib olishibdi ekan. Endi men og'a odamdan eshitmadim, ashyoda yurganlar babi ko'ribdi-ku savdosini, 7,5 millionga sotib olishibdi-da, 8 ga sotaman deb turishibdi ekan. Ko'rganlar bir ikkita 8 ga olsa ham bo'laveradi, 7,5 ga arzon ekan, yaxshi olgan ekan deyishyapti. 7,5 million so'mga sotib olib bo'ylab qo'yishibdi, sotaman deyishyapti ekan, agar pul sanaganlarga berib yuborishar ekan. Endi buni balki boshqa bozorga borib sotishar aniqroq. Bu yerda endi bugun bozorini ko'rgan bo'lsa, ustiga endi 500 ming pul berib yubormasa kerak, 100 ming 200 ming beradigan dagarlar chiqib qoladi-yu. Endi kimdirlar yaxshi savdolashib arzonroq oladi, kimdirlar qimmatroq oladi. 7,5 million so'mlik novvoz turishini qarang. Mana ikkalasini hozir chiroyli kadr chiqib qoluvdi. Boya ko'rganlarimiz semiz katta shvedlar savdo qilishyapti, hali uni savdosiga qiziqamiz yana. O'rtacharoq novvoz oladiganlarga mana 63ga 6,300,000 so'mga mana unday novvozlarni olishingiz mumkin ekan, 6 millionlik variantidan qidirsalaring. Mana mana shunaqasidan berar ekan, 63ga sotishmayapti ekan, shoqdorroq ekan, lekin suzmas ekan, yaxshi o'xshaydi, biroq sho'xroq shekilli, ikki kishi ushlab olgan ekanda. Hayron qoldi, mana ikki kishi aqa yetalayapti, boqa yetalayapti. Bu hali nima deydi, ozgina bir boqib turib, xashak oddiy yemlar bilan boqib turib, keyin yemlab yuborish kerak bo'ladi, kunjara kunjara bilan, o'shanda keyin katta bo'lib qolib ketadi. 10 millionlik bu, u yonidan ham so'rarmiz. Mana novvozchamizda hozir bo'ylari pastroq ekan, lekin o'zi kattaga, yuz ko'rinishi turishi kattaga o'xshaydi, lekin bo'yi past. 4,5 million so'm pul berib savdo qilib turishdi ekan, hozir eng balandi ham 45ga 4,5 million so'mga chiqibdi. Bu qorni katta ekan, lekin orqasidan nima deydi, orqalaridan ham qaraganda yaxshi ekan. Bo'yi pastligi kichkinaligi ko'rinib turibdi, puliga yarasha 45 million. 45 million deyman, 4,5 million so'm 45. 4,500,000 so'm pul berib turishibdi shved aka, lekin bo'yi pastligi chatoq ekanda, o'zi uzunroq ekan. Endi nima bo'lsa ham puliga yarasha arzonroqdi. Endi bu ham baribir o'zi ketadi deyishyapti, hozir gaplashsam, yo o'sadi, hali katta bo'lib ketadi bu deyishdi. Endi katta bo'lib ketsa hop hop, chunki ba'zigi novvozlarimiz bilsalaring, bo'yi past bo'yicha toshligicha qotib qolib ketib qoladida. Mana sal bo'yi balandroq, o'rtacha etib qolgani 6 million so'mga boribdi mana shu.
Shohroq ekan, shohroqmikan desang, endi novvos hammasi ham sho'x bo'ladi. Uzunroq boylab qo'yishibdi buni arqonni. Aqaylani, baqaylani to'polon qilyapti. 6 million so'mga boribdi ekan savdosi. Misol kaltaroq qilib boylab qo'yganda, u yoq bu yoqqa qimillavermasdi. Eti ham yaxshi ekan. Buni jas nima deydi? Soya degan emas, bu yemlay degan. Olib, hozir kakras buni olib yemlay degan. 6 million so'm. Bundan oldingi 6 million 300 ga kirganidan mana yaxshiroq o'xshaydi. Shved hozir sotib boylab turishibdi. Bu novvosimizni 6 million 500 ming so'mga sotib olishibdi, qarang. Buni menimcha nima deydi? So'ygani olishdi-yu, chunki semizligi eti yaxshi ekanda. Shved paroda ekan. Endi yetilib qopti-da, buni dalishi boqmasa kerak. Mujallimda qassoblar oldi. 6.5 millionga. 6 million 500 ming so'mga mana sotib olishdi mashina hozir. Boylab bu yerda pulni sanab hisob-kitob qilishyapti. Semizligi yetti yaxshi ekan buni. Chiroyli ekanda, shved parodalar hammasi ham chiroyli chiqar ekan, toza shved bo'lsa. Sal og'riqroq novoslardan bo'laveradisangiz 5 million 850 mingga mana undan novosni hozir mana sotib boylab qo'yishibdi. O'zi og'riqroq, lekin bo'ylari barantroq. U shvedga nisbatan qaraganda bu sal pastroq sifati ham. Shunga yarasha puli ham pastroq mana. Orqalaridan ko'rsangiz, ja semiz ham emas, o'rtachada. Undan ko'ra shved chiroyli turibdi. Endi bu o'zimizni jaydari mollarni bolasi narg'i shved paroda ekanda. Shu farqi bilan mana shu joyda ham 600 ming razlitsa qilyapti. Mana katta novosda aytgancha 100 ming kam 10 millionga sotib olishdi hozir. 9.5 millionga yettilab berishmayapti edi, endi mana 9 million 900 ming so'mga sotib olib ketishyapti tashkattan. Chiroyli 3-4 oylik buzoq bor ekan, katta ekan, qarang 38 ga 3 million 800 mingga sotishmayapti ekan, bu juda sho'q ekan. Sho'q ekan desam, sho'q emas ekan, bu enasidan endi ajragan ekan. O'shanga u yoqqa qarab, bu yoqqa qarab enasini qidiryapti ekan. Bo'ylari baland, mana orqalari ham chiroyli, nima deydi, parodali zotdor moldi bolasi ekan. Buqacha katta bo'lganda ham chiroyli, bu katta semiz mol o'xshaydi-da chiqadigani. Endi mol bozorida yuraverib ko'zingiz ham pishib ketar ekan, bunday qarab mana bo'lar ekan, mana bo'lmas ekan deb bilib qolar ekansiz. Endi ukamizdan so'rasak, ukamiz ham har doim bozorda ko'rib, "Ey aka, yana yuribsizmi?" "Ha, yuribmiz, endi syomkani qilyapmiz. Uka, nech pul bo'ldi? Sen 38 ga sotmayapsiz aka," dedi mana. "Enasini ajratdilaringmi?" desam, "Ha, enasini ajratdik aka," dedi. Endi bular olar ekan, sotar ekan, shuna qilar ekan-da. Mana ular ham mana 37 dan 3 million 700 ming so'mgacha savdosi boribdi ekan. 37 gacha savdosi borgan ikkalasiniki ham shunaqa deb aytishdi. Hozirgi mana 38 ligi bo'lsa, bo'y bastlari bir xil, ularda endi qorinlari kattaroq, bir suyaklari nima deydi, sal qotib qolganga o'xshagan, yosh katta-da bularni. Hozir mana 38 ga chiqqani, bundan bo'yi teng, lekin u sal qimmatroq yurgani, zot yaxshiligini, bular ham yomon ekan, yomon emas-da deganimki, orqasi suyagi katta, orqasi buzuq, bunday suyagi buzuq, orqasi katta novoslarni bolasi ekan-da endi. Rangi ham yaxshi, ola chiroyli. Manusi mana 36 ga boribdi. Mana uni sherigini hozir olib kelib qolishdi. To'xtachi, ikkalasini yonma-yon ko'ramiz dedim. 3 million 600 ming so'mga boribdi buni savdosi. Hozir 38, ya'ni 3 million 800 minglikda sherig ekan, yonida yurgan ekan, buni ham yetilib olib kelib qolishdi. Mana ikkalasini yonma-yon ko'rsangiz, farqi borda, narigi bari mana qarang, dikkayib, tikkayib turibdi, chiroyli. Kelasi ham puliga yarasha chiroyli ekan. Ha, masalan, turishiga nisbatan qimmatu, sifatiga nisbatan yaxshi. Endi qo'y bozorida so'raganlarga, qo'y bozoridan ham bir ikkita mana lavhalar tayyorladik. Mash qo'ylar hozir kattasi mana 2.5 million so'mdan yetalab ketishyapti. Ular jundaroq ekanda, qancha go'sht qilar, qancha nima qilar bilmadik. Mana uni mana 19 ga savdo qilishibdi. Umuman olganda 2.5 million kam bor deb turishibdi. Bu ham jundor ekan. Qandaydir hali katta qo'ylarimda ko'p yurgan qo'ylari jun nomasidan kattaga o'xshatib olib chiqishar ekan. Ularni ko'rinishdan kattaga o'xshaydi, lekin ushlab ko'rsangiz unaqa ko'p go'sht qilmaydi. Mana mayda bir 10-15 ta qo'yni boylab qo'yishibdi. Bular hammasi pichilgan qo'ylar ekan, qo'chqorlar ekan. Ko'rib sog'lom qo'chqormisan, bular pichmaladi. Hammasini pichib qo'yishgan ekan. Endi bu pichib qo'yishga sabab nima desam, endi bilmayman deyishdi. Bular savdogar ekan, sotishar ekan. Ash oqini
1.850.000 so'mga sotishmayapti. Qolganlari ham 1.5 million, 1.600 million holatiga qarab bo'lyapti deyishyapti. Hammasi ham yosh ekan, unaqa qarisi yo'q bularni orasida. Juni o'sib ketib qari bo'lib turganlari joy yo'q ekan. Mana o'rtada sal juni o'sib ketgan ekan. Qo'yda juni o'tib ketsa qishda olinmaydi-da, bahorda olinadi-da asosiy. Qishda sovqotib qolmasin deydi-da. Yoshroq qo'chqorlarga qiziqadiganlarga mana rangi ro'yidan, mana ko'rinishidan bilinib turibdi-da bular yangi qo'chqorlar. Hali biron marta juni olinmagan, tulamagan qo'chqorlar ekan. Yosh ekan-da, lekin kap-katta bo'lib, chiroyli bo'lib qolibdi-da, endi katta, ko'zga ko'rinib qolibdi. Mana hammasi ham yosh ekan. Yoshmi bular? Yosh deyaptilar. Qanchadan sotyapsizlar endi mashinalarni? Narxiga qiziqib so'rayapti deganda olish niyati yo'q. Savdosi qancha bo'lyapti? Mana ikkalasini mana birdan bo'lyapti deyapti. 1 milliondan pul berishyapti mana shunday qo'chqorlarga. Yo o'zi yosh, lekin bo'ylari baland, chiroyli katta bo'lib qolibdi. Bular dalshi boqsa katta bo'lar ekan. Narigilari 1 million 100 bo'lyapti ekan, nari chekkasidagi qorasi. Uncha-muncha dumbasi ham bor-da, tekis turibdi qo'ylar. Chiroyli ekan, hali yangi qo'zichoqdan chiqib qo'chqor bo'lib qolgan qo'ylar bo'ladi-yu, ashnaqalardan ekan-da. Tim qora bo'lib, qop qora bo'lib turibdi ustlari ham, hali toza kir bo'lib ketmagan. Mana o'sha o'shaning 1 million 100 lik varianti ekan. 1 million 100, nargilari 1 million ekan. Mana qo'chqorimizda hali nima juni o'skaroq ekan, lekin shunga yarasha VC ham bor ekan-da. Qarang, 2 million 100 ming so'm pul berishdi. Boya 2 million 100 ming so'mga savdosi chiqyapti, sotishmadi. Dumbalari ham ancha-muncha bor ekan. Bo'yinlarida junlari o'sib ketgan ekan. Lekin yangi tug'ilgan yana bola qo'ya olaman deganlarga, chunki hozir dekabr, yanvarda rosa qo'ylar qo'zilaydi. Mana aytaylik, mana shuni bolasi, mana enasi ekan ola. Hozir nech pul desam 1.5 millionga beramiz deyshyapti. 1 million 400, 1.5 million atrofida endi bu sovliq ekan bolasi. Qo'chqor bo'lsa 1 million 700 gacha boradi, 1 million 600, 1 million 700 gacha boradi deyshyapti narx. Endi aka, bu yo'q, hammasi endi tanlashingizga bog'liq-da. Qanaqa bolasi kattaroqdan tanlasangiz qimmatroq bo'ladi deyshyapti. Mana mana yana bolani 19 gacha savdosi chiqibdi. Bolachasi qo'chqor ekan. Bolasi qo'chqorcha kichina qo'chqor. Dumbalari katta qo'chqordan bo'lar ekan shekilli. Bo'ladigani boshidan ma'lum deydi-yu. Katta otasi katta qo'chqor bo'lgan. Yo'q, zo'r chiqadi bolasi ham mana. O'zimiz o'qamiz deyapti. 19 ga, ya'ni 1 million 900 ming so'mga savdosi boribdi ekan. Endi ena bolasidan olaman desangiz qo'yiladi. Semiz bolasi ham bir pasi dumba sopib yurganchi kichkina qo'chqorchalardi. Hayron qolasan. Endi rasmiy olganmi deb keyin qolganlaridan ham deb so'rab surishtirdik. Hammasi qo'chqor sog'liq xalq ekan. Enalari tanlaganingizda mana savdolashib berishaverar ekan. Hozir enasi bilan bolasini ajratishyapti mana. Enasini olsa bolasi o'zi yugurib borar ekan. Bilib olishar ekan shunaqa qilib ajratib. Mana uni bolasi mana, mana uni bolasi anu deb ushlab berishyapti. Mana qo'chqor ekan. Shu ena bola ekan. Shuni oling sizga deb tavsiya qilib sotishyapti. Qancha bo'lsa 2 kam bor beraverasiz deb savdolashyapti. Savdolarni oxirigacha bilolmadim. Endi 1.5 dan berishyapti, 1.5 ga bersang bo'lib tap ketaveraman deyishyapti. Yo aka, 1.5 millionga to'g'ri kelmaydi. Mana tishlarini ham ko'rsatib, yosh hali unday-bunday deyishyapti. Endi mol qo'ydi, tishiga qarab yoshini biladi-da. Endi mana qo'ylarimiz bo'g'ozlar ekan. Bu bo'g'ozlarini endi qanchada tug'adisan? Har xil aka dedi, biroy ko'yda har xil tug'adiganlaridan bor orasi deyapti. Yangi yilga tug'adigani bor, erta bahorga chiqib tug'adiganlari bor dedi. Narx qancha bo'lyapti bular desak, endi holatiga qarab tanlaveringchi, qaysi birini tanlaysiz, o'sha tanlashingizga qarab aytamiz deyishyapti. Yo'q, endi qiziqib so'rayapman dedim, arzon bo'lsa shu yerga kelib olib ketamiz tergachilar, shuni mo'ljallab yuribmiz desam, 1 million 300 dan 1.5 milliongacha boryapti deyishdi. Endi u yoqdagilar sal og'roq, keyin mana qoradagilar sal etli ekan. Ularni 1 million 400, 1 million 500, 1 million 600 minggacha sotyapmiz deyishyapti. Bularni ham o'sha vohadan olib kelishgan ekan. Bundan oldingilarni ham o'sha Qashqadaryo, Surxondaryo o'sha qaysidir joylardan borib cho'ponlardan olib kelishadi-da, bu yerga olib kelib sotishar ekan. Bu yoqdan ko'pgina qilib surib kelishadi-da vodiyga. Vohada ko'p-ku yaylovlar, u yoqda qo'y boqish oson. Endi oyda odamlar mingta-mingta qo'y boqadi. Mana ularni eti yaxshi ekan-da, qarang, sog'liq bo'lgani bilan dumba solgan semiz-semiz. Hammasi ham shu erta bahorga chiqib to'qadiganlar ekan.
egasi sotayotir, mana qo'chqor bilan yurgan qo'shilgan, ya'ni endi qochib qolgan ekanda deyarli 90% bo'g'oz chiqar ekan. Echki so'raganlarga, kimdirlar echki so'raganmidi, echkilar bor ekan, bu yerdagi echkilar hammasi bunaqa shoqdor echkilar ekan. Bular sutga emas ekan. Shunday ko'paytirishga ekan, buni bunaqa echkilarni nima deydi, suti bo'lmaydi deyishyapti. Sarkalari, erkaklari o'sha yo'q ekan, bu yerda hammasi echki ekan. Erkakni sotib olishdi hammasi. Nima deydi, ko'payadigan. Bo'g'ozdan desangiz, bo'g'ozdan bor ekan. Asosan bo'g'oz ekan ko'pi. Ash yerda peshanasoq o'sha bittasi bo'g'ozmas deyishyapti. Buni qancha sotyapsizlar desam 400 ming, 500 ming, 600 minggacha dedi. O'rtacha o'sha katta echkilar 500 ming, 600 ming bo'lar ekan. 20 kilo atrofida go'sht qilar ekan. 20 kilo, 20 kilodan oshiqroq. O'sha 20 kilo, 22 kilo ekanda go'sht qilishi. Go'shtini agar olaman desangiz, so'yib ham tortib ham beraveramiz deyishyapti. 26 ming so'mdan echki go'shtini so'yib tortib berishaverar ekan. Mobodonda echki go'sht kerak bo'lsa. Go'sht qilishchi yaxshi ekanda desa, endi o'sha dedi 600 ming bo'ladigan bo'lsa dedim. Qo'y go'shtiga salqam yaqin bo'lar ekanda bo'lsa desam. Yo'q, qo'y go'shtdan arzon dedi. Qancha desam 26 ming so'mdan so'yib tortib beraveramiz deyishyapti. Bu echkilarni sut beradigan narga oq, tashkentskiy, unaqa bunaqa deb har xil nom berib olishar ekan. O'sha oq echki bo'ladi, ular sutga sutli zotidagi echkilar bo'lar ekan. Bularni endi ko'paytirishga boqishar ekan asosan. Bular ham endi o'sha 6 oyda bolalaydi. Menimcha endi 6 oyda bolalasa kerak, qo'y bilan bir xil deyarli bular. Ko'paytirishga boqishar ekan, endi toqqa qo'ylarga qo'shib qo'yversa, tog' joyda tosh yerda endi echki yashaydi, endi ularda qo'y yura olmaydi, tog'da echki yuraveradi-ku. Shuning uchun tog'li hududlarda endi ko'proq echki boqishadi. Mayli deymiz do'stlar, mana shuning bilan bugungi video roligimiz ham mana tamom bo'ldi. Endi kelasi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling deymiz.